Assalomu alaykum, oyijonim, o'zimmi? Va alaykum assalom. Ha, tinchlikmi, kelinposhsha? Oyijonim deb qolibsiz, shum kampir, qari kampir deyotgandingizu, tinchlikmi? Oyijonim, zinani pastida o'g'lingiz turibdilar, oyijon. Agar bugun oyimni ko'nglini olsang, keyin to'yiga Soliha bochkadan zo'r ko'ylak olib beraman dedilar. Sizga ham qo'shib oldiraman, oyijon, iltimos, qutqaring. Oyijon, biram chiroyli bo'lib ketibsiz. Voy, kelinim emas, qizimsiz-de, biram tulki. Voy, oyijon, o'zingiz ham qolishmaysiz. Voy, eng qimmatidan, chiroylisidan olib keling, kelinposhsha. Xo'p, bo'ladi, oyijon. To'ylarda kiysanglar yaraqlab turadigan Dubay organza ko'ylagimiz uch xil расцветка da, sharflar o'zi bilan birga, razmerlar turk razmerda 42, 44, 46, 48, 50, 52 razmergacha, narxi 120 dollar. To'ybop yozgi двойка abayalarimizni. Nimaga двойка? Ichida bazasi o'zi bilan, boshida sharflari ham bor. Razmerlarimiz turk razmerlarda 44, 46, 48, 50, 52, narxlari 110 dollar. To'ylarda yal yal yonib kiyadigan abaya ko'ylaklarimiz Dubay, ko'rishingiz mumkin, sharflari o'zi bilan birga. Razmerlarimiz turk razmerlarda 44, 46, 48, 50, 52 ga ham keladi, narxlari 130 dollar. Итальянский shifon abayalarimizni ko'rishingiz mumkin, orqalari judayam bejirim qilib ishlangan. Razmerlar turk razmerida 44, 46, 48, 50, 52 razmergacha, narxi 100 dollar. Hammaga yoqib ulgurgan qirolicha двойка mizni ko'rishingiz mumkin, ichida o'zini bazasi bor, ustida shunaqa chiroyli hashamdor abayasi. Razmerlarimiz turk razmerlarda 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, большемерка larimiz ham bor, narxlari 157 dollar. Xudo xolalarga mos shunaqa judayam chiroyli ko'ylagimizni ko'rishingiz mumkin. Dubay, razmerlar turk razmerida 44, 46, narxi 120 dollar. Qorani sevuvchi opa singillarimiz uchun shunaqa двойка вечерний ko'ylagimizni, oqshom ko'ylagimizni, ichida o'zini bazasi bor, ustida abayalar, shunaqa teglari плиссировка, tepalari hashamdor. Razmerlarimiz turk razmerlarda 42, 44, 46, 48, narxlari 159 dollar. Итальянский shifon abayamizni ko'rishingiz mumkin, ichlari бежевый, usti esa qora, oldilari shunaqa qo'l mehnati bilan ishlab berilgan, sharflar o'zi bilan birga. Razmerlar turk razmerida 44, 46, 48, 50, 52 razmergacha bor, narxi 120 dollar. Shunaqa to'ybop abayamizni ko'rishinglar mumkin, nafis toshlar bilan ishlov berilgan. Qorani sevuvchi opa singillarimiz uchun razmerlarimiz turk razmerida 44, 46, 48, narxlari 110 dollar. Shu opa singillarimiz uchun shunaqa to'ybop shamdor abayalarimiz kelgan. Razmerlarimiz turk razmerida 44, 46, 48, 50 gacha, narxlari 110 dollar. Bu model hammanglarga sevib ulgurilgan atirgul abayamizni ko'rishingiz mumkin, shunaqa nafis toshlar bilan ishlov berilgan. Razmerlarimiz turk razmerida 44, 46, 48, 50, narxlari 110 dollar. Navbatdagi abayamizni ko'rishingiz mumkin, ustimdagi abaya shunaqa тигровка bilan комбинированный qilingan. Тигровка ni sevuvchi opa singillarimiz uchun razmerlarimiz turk razmerlarda 44, 46, 48, 50 ga ham keladi, narxlari 115 dollar.